O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2021 yil 15-iyuldagi 148 sonli farmoyishi ijrosi yuzasidan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasida san'at sohasida talanti va qobiliyati bo'lgan xodimlar o'rtasida tanlov o'tkazildi. Tanlovning hududiy bosqichida san'atga ixlosi baland, musiqa asboblarini chala oladigan, ashula qo'shiq aytadigan, qolaversa musiqiy ilmning sir asrorlaridan xabardor xodimlar o'zlarining bor mahoratlarini ko'rsatishdi. Ko'rik tanlov ajoyib tortishuvlarga boy bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Sababi xodimlar bor imkoniyatlardan kelib chiqib, o'z ijod namunalarini ijro etishdi. Tanlov yakunida uning g'oliblari aniqlandi. Milliy musiqa cholg'u asboblari yo'nalishida 1-o'rin Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi, xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektori katta leytenant Nargiza Primovaga nasib etgan bo'lsa, qo'shiqchilik yo'nalishi bo'yicha 1-o'rinni boshqarmaning ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ishlash xizmati muzey mutaxassisi Saftor Sherzod Hamidov egalladi. G'oliblar boshqarmaning diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Endi ular ko'rik tanlovining respublika bosqichida ishtirok etishadi.